السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrati Masih Maud alayhissalom o'zlarining islomiy tamoyillar falsafasi nomli asarida Alloh taoloni topish, uni tanib olish va uningga bo'lgan iymonni mustahkamlash uchun Alloh taolo belgilagan vositalarni zikr etib 8 ta vositani aytib berganlar. Bu vositalar insonning yaratilish maqsadini amalga ham oshiradi. Hozir men bugungi mavzuga tegishli bir vosita haqidagi Hazrat Masih Maud alayhissalom iqtiboslarini taqdim etaman. Huzur alayhissalom bu vositani 5-vosita deb ataganlar. U zot alayhissalom deydilar: haqiqiy maqsad muddoga erishish uchun Alloh taolo mujohidni 5-vosita deb atagan. Ya'ni o'z mol mulkini Alloh taolo yo'lida sarf qilish orqali, o'z kuchlarini Alloh taolo yo'lida sarf qilish orqali va o'z jonlarini Alloh taolo yo'lida sarf qilish orqali va o'z aqllarini Alloh taolo yo'lida sarf qilish orqali uni izlanglar. Jahidu bi amwalikum va anfusikum fi sabilillah va mimma razaqnahum yunfiqun. Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ya'ni o'z mollaringiz, jonlaringiz va nafslaringizni, ularning barcha kuch-quvvatlarini Alloh taolo yo'lida sarflanglar. Biz sizlarga aql, bilim, fahm va farosat va hunardan nimaiki bergan bo'lsak, uni Alloh taolo yo'lida ishlatinglar. Biz uchun sayyi harakat qiladigan zotlar, ularni biz albatta o'zimiz to'g'ri yo'lga hidoyatga solamiz. So'ngra Masih Maud alayhissalom Alloh taolo muhabbati yo'lida yo'l-yo'riqlarni bayon etib bir joyda deydilar: Alloh taolo bilan muhabbatda bo'lishingiz va mol va davlat bilan muhabbatda bo'lishingiz mumkin emas. Faqat bittasi bilan muhabbat qilish mumkin. Demak, Alloh taolo bilan muhabbatda bo'ladigan kishi baxtliroq kishidir. Agar sizlardan birontangiz Alloh taolo bilan muhabbatda bo'lib, mol va davlatni uning yo'lida sarf qilsangiz, men ishonamanki, uning mol davlatiga boshqalarga nisbatan ko'proq baraka ato etiladi. Zero mol davlat o'zi kelmaydi, balki Alloh taolo irodasi bilan keladi. Demak, Alloh taolo uchun o'z mol davlatlarini bir qismini ajratgan kishi albatta uni topib oladi. Kimda kim o'z mol davlatiga muhabbat qo'yib, Alloh taolo yo'lida qilinish kerak bo'lgan xizmatni qilmasa, u albatta o'sha mol davlatini yo'qotadi. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar: bizning jamoatimizning har bir a'zosi men shuncha chanda beraman deb ahd qilish kerak.
Kimda-kim Alloh taolo uchun ahd qilsa, Alloh taolo uning rizqiga baraka ato etadi. U zot alayhissalom jamoatga yangi qo'shilganlar yoki bilmaganlar yoki loqaysizlik qiladiganlar yoki moliyaviy qurbonlik qilish hissi yo'q kishilarga tushuntirmoqdadilarki, agar sizlar chinakam aloqada bo'lsangiz, unda Alloh taologa men shuncha chandani albatta beraman deb ahd qilinglar. Alloh taoloning fazl marhamati bilan 100 minglab shunday ixlosmand kishilar borki, ularga chandaning ahamiyatini aytib bersalar, ular Alloh taoloning muhabbatiga erishish uchun moliyaviy qurbonliklarda olg'a qadam tashlashga harakat qilishadilar. Shuning uchun men o'tgan bir necha yillardan beri jamoatga yangi qo'shilganlar moliyaviy qurbonlikka albatta hissa qo'shsinlar deb jamoat tizimini e'tiborini tortmoqdaman. Kimning bir tiyin berishga qurbi yetsa, u bir tiyin bersin. Ba'zi joylarda shu narsa ham ko'zga tashlanadiki, boy badavlat kishilar yoki Afrikadagi jamoat tizimi o'zlarining kambag'al qarindoshlari yoki kambag'al kishilari tomonidan chanda to'lab qo'yishadi. Bu ham ezgulik, ammo kambag'al kishi o'zi ham imkoni boricha hissa qo'shishi kerak. Faqat mol davlatni jamlash maqsad emas, balki Alloh taoloning muhabbati uchun, uning dini uchun qurbonlik qilish maqsaddir. Demak, qayerdadir jamoat tizimi biror kambag'alning nomidan boshqa birovning chandasini qo'shib chanda yig'ayotgan bo'lsa, bu noto'g'ridir. Ba'zida shunday narsalardan menga xabar keladi. Moliyaviy qurbonliklar bo'yicha kelgan hisoblarda kambag'al kishilarning qurbonliklari ko'proq zikr etilgan bo'ladi. Ularda qurbonlik qilish his ko'proq bo'ladi. Men o'z xutbalarimda ham ko'pincha buni zikr etaman. Ba'zilarning qurbonliklarini ko'rib inson hayratga qoladi. Agar birovda mol davlat farovonchilik bo'lsa, u undan birozini berib qo'ysa ham bu g'ayrioddiy narsa emas. Ammo kambag'allik hamda sharoitlari og'ir ahvolda Alloh taolo muhabbatiga erishish uchun hamda uning dini uchun moliyaviy qurbonlik qilinsa, bu chinakam qurbonlikdir. Bu qurbonlik Alloh taolo yaqinligiga erishtirish sababchisi bo'ladi. Alloh taolo yaqinligiga erishtirish sababchisi ham bo'ladi. Hazrati Masih Maud alayhisalomning davrlarida ham shunday misollar ko'zga tashlangani. Bir marotaba Hazrati Masih Maud alayhisalomga bir necha kitoblarni chop ettirish uchun biroz mablag' kerak bo'lgandi. Bir kishiga shuncha mablag'ga ehtiyoj bor, o'z jamoatingizga borib shuncha chanda to'plash uchun chaqiriq tashlab qo'ying deb aytilganda, u samimiy kishi jamoatga chaqiriq tashlash o'rniga sharoitlari og'ir bo'lishiga qaramay o'z mablag'ini berib qo'ydi. Bu mablag'ni barcha jamoat bergandek qilib ko'rsatdi. Hazrati Masih Maud alayhisalom ham buni sezmay qolganlar. Bu voqeadan u kishining shaxsiy qurbonligi ko'zga tashlandi. Hazrati Masih Maud alayhisalom o'sha jamoatning boshqa bir kishisiga sizlar aynan ehtiyoj tug'ilgan paytda yordam berdingiz deb minnatdorchilik bildirdilar. Shunda u kishi bir yakka kishining qurbonligini bilib oldi. Jamoatning boshqa kishilari nega bizga xizmat qilishga imkon berilmadingiz deya undan norozi bo'lishdi. Chanda to'lagan kishi Munshi Zafar Ahmad sohib edi. U kishi o'z zavjasining taqinchoqlarini sotib mablag'ni bergan edi. Shubhasiz uning zavjasi ham bu qurbonlikka hissa qo'shgan. Munshi Aro Xon sohib Munshi Zafar Ahmad sohibning do'sti bo'lgan. Munshi Arora Xon sohib o'sha jamoatdan bo'lgan. U kishi Hazrati Masih Maud alayhisalom orqali bu qurbonlikni bilgach, nega u kishi bizga bildirmay mablag'ni o'zi to'lab qo'ydi deya bir necha oy Munshi Zafar Ahmad sohibdan norozi bo'lib yurdi. Demak, Alloh taolo Hazrati Masih Maud alayhisalomga Alloh taolo muhabbatiga erishish uchun har qanday qurbonlik uchun tayyor bo'lib turgan
ne kishilarni ato etgan. Ana shu namunani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalari qoyim etgan edilar. Bu davrda shu namunalarga Hazrati Masih Maud alayhisalomni tan olgan, ergashganlardir. Bu namunalar faqat o'sha davr bilan cheklanmay, bugungi davrda ham ko'zga tashlanadi. Biz odamlarning turli chaqiriqlariga moliyaviy qurbonlik qilishlari, o'zlarini qiynab bo'lsa ham qurbonliklar qilishlarini guvohi bo'lamiz. Ammo Alloh taolo ham birovga qarzdor bo'lib qolmaydi. U ham ularga turli uslublar bilan qaytaradi. Men hozir sizlarning e'tiboringizni turli misollarni taqdim etaman. Bugun Vaqf jadidning yangi yili ham e'lon qilindi. Shuning uchun aksariyat voqealar Vaqf jadidga tegishli bo'ladi. Gambiyadan mahalliy da'vatchi Kibo Jolu sohib voqeani bayon etadi. Bu voqeadan Alloh taoloning qurbonlik qiluvchi bandalari bilan muomalasi aks etadi. U voqeani yozib shunday deydi: Bir yangi Ahmadiy Abdulloh Javu sohib bir qishloqda yashaydi. U Makka jihori va yer yong'oq ekish bilan shug'ullanadi. Ammo bir necha yildan beri ekin yaxshi hosil bermayotgan edi. Joriy yil u yer yong'oqning urug'ini sotib, o'zining 700 dilas vaqfi jadid chandasini to'lab qo'ydi. Toki Alloh taolo uning dehqonchilik ishlariga baraka qo'shsin. Ushbu moliyaviy qurbonlik tufayli Alloh taolo uning hosiliga shunchalik ko'p baraka qo'shdiki, o'tgan yilga nisbatan 3 barobar ko'p hosil bo'ldi. Chunonchi u ekindan so'ng vaqf jadidga yana 1000 dilis chanda to'ladi. Yana Gambiyaning shimolida joylashgan bir qishloq bor. U yerdagi bir do'stimiz Usmon sohib deydi: O'tgan yili men vaqf jadid chandasi uchun bir chelak Makka juhori berishni va'da qilgan edim. Endi qaranglar, bir badavlat kishida imkoniyat bo'lganda 1000 yoki 5000 dollar ham berib qo'yadi. Ammo 100 minglab funt yoki dollari bor kishi uchun bu unchalik katta qurbonlik emas. Bundan qat'iy nazar, Afrikadagi bu kishilar yegulik uchun hosilni olib qo'yishadi. Yevropada yashaydigan kishi uchun bir chelak Makka juhori arzimaydigan narsadir. Ammo ular uchun katta qurbonlikdir. Bir chelak Makka juhori bu yerda 5-6 funt sterlin bo'lsa kerak. Boyagi kishi voqeasini davom ettirib deydi: O'tgan yili hosil oz bo'lgan edi. Faqat 12 qop hosil bo'lgan edi. Chiqimlarini ham zo'rg'a qopladi. Ammo bunga qaramay men o'z va'damni amalga oshirdim. Buning natijasi shunday bo'ldiki, joriy yil 30 qop Makka juhori hosil etishdi. Bundan tashqari ham yana bir ekinda 15 qop hosil yig'dim. Demak, samimiylik bilan berilgan ozgina ham Alloh taolo qabul qilib, bir necha marotaba ko'paytirib qaytarib berdi. Ana shu narsa ularning Alloh taologa yetishish va Alloh taologa bo'lgan iymonni mustahkamlash vositasiga ham aylanadi. Kamerundan mahalliy da'vatchi Alloh taolo marhamatining yana bir misolini keltirib shunday deydi: Duogo'y qishloqdagi bir yangi Ahmadiy Ahmadu sohibga vaqfi jadid chandasi to'g'risida aytilganda, u kishi 2 chelak Makka juhorini chanda uchun berib qo'ydi. Bu kishilar kichkina qurbonliklar qilishadi. Mahalliy da'vatchiga u kishi shunday hikoyani so'zlab berdi: Mening ekin maydonim yaxshi emas, zero menda mablag' yo'q edi. Men unda ko'proq mehnat qilmog'im kerak edi. Hukumat yordam bermoqchi edi, ammo uning uchun biroz mablag'ni hukumatga to'lashga to'g'ri keldi. Natijada hukumat ham o'z hissasini qo'shadi. Menda mablag' yo'q bo'lganligi bois bera olmadim. Mamlakat
tuzgan ro'yxatda mening nomim bor edi, ammo menga hech narsa berilmaydi. Zero men mablag'ni to'lamagan edim. Menga mahalliy da'vatchi, siz tahajjud namozini o'qib boshlang va duo qiling. Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatadi, deya nasihat qildi. Mahalliy da'vatchi deydi. U kishi bir necha kun muqaddam menga kelib shunday dedi. Alloh taolo duolarimizni eshitib oldi. Men hukumatga to'lanadigan mablag'ni to'lamagan edim. Bunga qaramay, ularni sug'orish uchun tegishli idora menga asbob uskunani berib qo'ydi. Bundan tashqari 500 ming frank sayf mablag'ini ekinlar urug'i uchun ham berib qo'ydi. Mahalliy da'vatchi deydi. Endi u kishi o'z yer maydonini mehnat bilan ishlatmoqda. Uning hosili yaxshi bo'lish umididamiz. U kishi Alloh taolo menga arzimagan qurbonligimni qabul qilib, meni mukofotlagan, deb o'z vaqf jadid chandasini 2 barobar ko'paytirib to'lab qo'ydi. Indoneziyadan da'vatchi Nur Xayr sohib deydi. Bir xotin o'ta oddiy hayot kechirmoqdalar, ammo muntazam o'z chandasini to'lab turishadi. Qancha daromad tushsa, undan biroz mablag' ajratib chanda uchun bir qutichaga solib qo'yishadi. Ular uzoq bir orolda yashaydilar. Da'vatchi u yerga ish safari bilan borganda, ular o'sha mablag'ni chanda uchun berib qo'yishdi. Bir marta 1 yildan ko'proq vaqtdan beri hech bir da'vatchi u yerga bormadi. Ammo bunga qaramay ular chanda uchun mablag'ini muntazam to'plab turishdi. 1 yildan so'ng da'vatchi u yerga borganida qutichada to'plangan barcha mablag'ni chanda uchun to'plab qo'yishdi. Yana shunday deydi. Bu safar biz ko'p foyda ko'rdik. Shu sababdan biz chandaning barakalariga ham ishondik. Iymonimiz yanada mustahkamlandi. Chanda barakalarini ham ko'rdik. Bir marta birov aldab ketdi. Shunda biz aldovning sababini qidirsak, chandani to'g'ri to'lamagan ekanmiz. Chunonchi o'sha paytdan beri qutichani qo'yib, tushgan daromadni to'g'ri hisob-kitob qilib, chandani alohida ajrata boshladik. Biz chanda mablag'ini alohida ajratmagungacha xotirjamlik va taskin topmaymiz. Shunday qilib Alloh taolo ba'zilarni ular ko'rgan ziyonlarini isloh sababchisiga aylantiradi. Yana ularning iymoni ham mustahkamlanadi. Indoneziyadan da'vatchi Bashiruddin sohib yozadi. Bir kishi o'zining vaqf jadid chandasini 500 ming Indoneziya rupiyasi bilan ado etdi. Indoneziya rupiyasining qadri past. Nima bo'lganda ham ularning hisobi bo'yicha bu mablag' ham yetarli. Bir necha kundan so'ng birov unga o'z yerini sotib yubordi. U kishi bu yerni 15 million mablag'ga sotib oldi. Bir necha hafta o'tgach, o'sha yerni bu kishi birovga 50 million mablag'ga sotib yubordi. Yana 15 millionga sotib olib, bir necha haftadan keyin 50 millionga sotdi. U kishining yozishicha, mazkur kishi men shunga ishonamanki, vaqf jadid chandasining barakasi tufayli qisqacha muddat ichida menga 35 million foyda bo'ldi, deydi. Bir dunyodor kishi bu savdo sotiqni, ya'ni qisqa muddat ichida katta foyda ko'rganligini o'z ishbilarmonligi yoki hushyorligi deb bilmadi. Bu insonlar Alloh taoloning sevgi muhabbatiga erishmoqchiligi uchun bunday qurbonliklar qilishadi. Shunday qilishlari qalbda men Alloh taoloni deb qurbonlik qilgan edim, shuning uchun Alloh taolo menga ko'paytirib to'lab qo'ydi deb o'ylaydi. Iymon mustahkamligining yana bir misoli Indoneziyadagi bizning da'vatchimiz Ma'sum sohib deydi. Bizning bir ahmadiy ish ro'zg'ori uchun Sulawesi nomli orolga ko'chdi. Dastlab sharoitlari o'ta og'ir edi. Hattoki yashash uchun joy ham yo'q edi. Unga targ'ibot uyida yashashga to'g'ri keldi. U baliqlarni sotib olib, so'ngra sotish ishini boshladi.
qattiq mehnat qildi. Daromad oz bo'lishiga qaramay, moliyaviy qurbonliklarda ortda qolmadi. Biroz vaqt o'tgach, uning sharoitlari o'zgarib, hozir bu hudud eng ko'p vaqf jadid chandasi kidir. U kishi vasiyat tizimiga ham kirgan. Mazkur kishi buni o'zining moliyaviy qurbonlik natijasi deb biladi. Gambiyadan Abdurahmon ismli bir kishi deydi: Maktabda farzandimga badal to'lash uchun qiyinchilik sezayotgan edim. Shuning uchun men markaziy da'vatchiga o'zimning moliyaviy sharoitlarimni og'irligi borasida aytib berdim. Da'vatchi menga: "Siz moliyaviy qurbonlik qiling. Alloh taolo sizga o'z fazl marhamatini ko'rsatadi", dedi. Men 250 dilis mablag'ni vaqf jadid chandasi uchun to'lab qo'ydim. Vaqf jadid chandasini to'laganimdan so'ng 5000 dilis oylikka ish topildi. Bu puldan men bemalol farzandimning maktabi pulini ham to'lay olaman. Bundan tashqari kundalik ehtiyojlarimga ham yetadi. Da'vatchi deydi: Endi bu kishi Alloh taoloning fazl marhamatlari, ya'ni chandalar sababli Alloh taolo ko'rsatgan fazl marhamatni u orqali iymoni mustahkamlanganini va Alloh taolo rizqqa baraka qo'shishini odamlarga aytib yuradi. Kambag'al kishi qanday qurbonlik qilishi, so'ngra Alloh taologa tavakkul qilishi va Alloh taolo uning tavakkulini qanday e'zozlashi to'g'risida Gini Basodagi da'vatchi bir voqeani yozadi. Montero Kamara sohibga uning vaqf jadid chandasi to'g'risida eslatilganda, u: "Menda hozir 4000 frank sayfa bor. Men uni bugungi oziq-ovqat uchun saqlab qo'yganman", dedi. U yerdagi pul qadri ham juda past. Oilalar ham katta bo'ladi. U oziq-ovqat uchun 4000 frank sif saqlab qo'ygan edi. Unga chanda haqida eslatilganda, "Men biror chorasini ko'raman", dedi. Biroz vaqt so'ng yegulik uchun saqlab qo'ygan pulni chandaga to'lab qo'yib, o'zining oziq-ovqat uchun birovdan qarz olgani ketib qoldi. Keyingi kuni uning qizi shahardan keldi. U otasi uchun 2 qop guruch, bir bidonacha yog', biroz mablag' va boshqa narsalarni olib keldi. U kishi shu narsaga ishonadiki, qaysi mablag'ni u o'zining oziq-ovqati uchun saqlab qo'ygan bo'lsa, uni Alloh taolo yo'lida chandaga berib yubordi. Keyingi kuni unga yegulik uchun ko'p narsalar topildi. Bu kishilar och qolib qurbonlik qiluvchi kishilardir. Fransiyadagi jamoat amiri Alloh taoloning kishilari iymonini qanday mustahkamlash to'g'risida hikoya qilib shunday deydi. Fransiyadagi bir arab do'stimiz bayon etib deydi: "Men o'tgan yilga vaqf jadid to'g'risidagi xutbani eshitdim. Bu xutbada moliyaviy qurbonlik qiluvchilarning misollari taqdim etilgan edi. Xutba menga qattiq ta'sir o'tkazdi. Men 46 yoshimdaman. Sharoitlarim o'ta og'ir. Oldin men hech qachon bu darajadagi moliyaviy qiyinchilikka duch kelmaganman. Bankdan ham qarz olishga to'g'ri kelgan. Bankdagilar ham qarzni qaytaring, aks holda hisob raqamingizni yopib jarimaga ham tortamiz, deb menga ogohlantirishni berishdi. Ana shu kunlarda bizning jamoatimiz hududida bir yig'in uyushtirilgan edi. Bir necha vaqt oldin bir do'stim menga majbur qilib 20 yevro bergan edi. Men bu mablag'ni keyingi kunlarda undan foydalanaman deb cho'ntakka solib qo'ydim. Yig'inda moliyaviy kotib chanda haqida eslatganda men o'sha 20 yevroni chandaga to'lab qo'ydim. Bir necha kundan so'ng menga bankdan qo'ng'iroq qilindi. Sharoitlarim o'ta og'irligi bois mudhish xabarlarni eshitishga odatlangan edim. Bank menga yana qandaydir tanbih berish uchun qo'ng'iroq qilgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Bankdagilar menga ishxonamiz hisob raqamingiz yopilmasi va undagi qarzga olingan 600 yevroni olish o'rniga
sizning hisobingizga qo'shib qo'yilsin deya buyurilganini xabar qildi. Bu men uchun o'ta hayratlantiriladigan xabar edi. Zero banklarning muomalasi o'ta qattiq bo'ladi. Bir necha kun o'tgandan so'ng mening ishxonamdagi sug'urta kompaniyasi tomonidan menga katta mablag' to'landi. Bu mablag' bir qancha muddatdan beri to'xtatib qo'yilgan edi. Mazkur do'stimiz deydi, bu barcha voqealar Vaqf Jadid haqidagi xutbani eshitish va arzimagan mablag'ni chandaga to'lashdan keyin yuz berdi. Men oldin odamlar bilan mo'jizalar yuz berib turadi. Men bilan ham mo'jiza yuz bera oladimi deb men bilan mo'jiza yuz berishini hech qachon o'ylamagan edim. Biroq endi Alloh taolo chanda barakalari namunasini menga ko'rsatdi. Men rostdan ham mo'jizalar yuz beradi deb bunga amin bo'ldim. Xetidagi da'vatchi Qaysar sohib yozdi. Bu voqea ham Alloh taoloning muomalasi hamda iymonini mustahkamlash voqeasidir. Bu voqealar turli joylarda yuz bergan. Bir voqea Afrikaga tegishli, yana birisi Amerikaga tegishli, bittasi esa Yevropaga tegishli, yana biri shimolda, yana biri esa janubda yuz bergan. Bu joyda yashovchi kishilarning o'zaro aloqa vositasi ham yo'q, biroq voqealar bir-biriga o'xshaydi. Da'vatchi deydi, Port-of-Prince'dagi bir yangi Ahmadiy bir necha kun muqaddam ishxonasidan uyga kelayotgan edi. Yo'lda ketayotganda uning bir papkasi tushib qoldi. Unda uning ba'zi muhim hujjatlari va guvohnomalari bor edi. Bundan tashqari 13 ming gurt mablag' ham bor edi. U o'sha yo'ldan qaytib borib qidirib chiqdi, ammo papkani topolmadi. Haligi Ahmadiy kishimiz dedi, men o'zimga ahd qildimki, menda mablag' bo'lmasa Vaqf Jadid uchun 1000 gurt berishga va'da qilgan edim. Buni albatta to'layman. Chunonchi men birovdan qarzga pul olib, o'z chandamni to'lab qo'ydim. Men chanda bergan kuni kechqurun bir kishi menga telefon qilib, papkangiz menda kelib olib keting dedi. Men darhol u yerga yetib bordim. U kishi dedi, sizning manzilingizni topishim uchun papkani ochib ko'rishga to'g'ri kelgan edi. Men papkangizni ochgan edim. Siz o'z mablag' va hujjatlaringizni tekshirib oling. Men tekshirib qarasam, papkada barcha hujjatlar hamda mablag' mavjud edi. Shunda men Alloh taologa shukrona keltirdim. Men shu narsaga ishonamanki, vaqf chandaning barakasi tufayli topilish qiyin bo'lgan hujjatlarim menga topildi. Gine Krakardagi da'vatchilar boshlig'i deydi, Kaniya hududidagi bir qishloqda istiqomat qiluvchi Abu Bakr ismli do'stimiz e'tibor Vaqf Jadid chandasiga qaratildi. Oldin u kishi qandaydir taraddudga tushdi. So'ngra o'z chandasini to'lab qo'ydi. Chanda to'laganida biroz muddat o'tgandan so'ng mahalliy da'vatchiga o'z hikoyasini aytib shunday deydi. Ahmadiyya jamoati haqiqatan ilohiy jamoatdir. Men davlat xodimiman. Bir muddat oldin mening oyog'im sinib qolgan edi. Biroq tabiiy sharoitlar bo'lmagani bois u to'g'ri ulanmadi. Shu sababdan mening bir oyog'im kalta bo'lib qoldi va muntazam og'riq sezilib turadi. Men bir qancha vaqtdan beri mablag' topolmayotgan edim. Zero menga bir doktor jarrohlik amaliyoti o'tkazilsa, oyog'ingiz sog'ayib ketishi mumkin deb aytgan edi. Men biroz mablag'ni oyoqni amaliyotdan o'tkazish uchun to'plab qo'ygan edim. Da'vatchi chandaga chaqirganda men shu safar chanda bermayman, amaliyot uchun mablag'ni saqlab qo'yaman deb o'ylagan edim. Biroq Alloh taolo menga shijoat ato etdi. Men Alloh taologa tavakkal qilib barcha mablag'ni chanda uchun to'lab qo'ydim. Bu voqeaga endigina 2 kun o'tgan edi. Mening ishxonam tomonidan sizning jarrohlik amaliyotingiz barcha xarajatlarini davlat to'laydi.
siz xohlagan joyingizda muolaja qilavering degan xat keldi. Bu faqat chandaning barakasi bois yuz bergan. Demak, bu tasodif yuz bergan narsalar emas. Bu Alloh taoloning unga tavakkul qiladigan kishilari bilan muomalasidir. Bu orqali ularning iymonlari mustahkamlanadi. Bunda Hazrat Masih Maud alayhisalomning haqqoniyligi dalili ham bor. Odiyondan Vaqf Jadid kotibi Mo'minur Roshid deydi: Salija sohibining joriy yil Vaqf Jadid chandasidan ba'zi oliyaviy tashvishlari bois qarzi qolgan edi. Uning birodari e'tiborini yil yakunida ertaroq chanda to'lab qo'yishini aytdi. Ammo uning hisobida chanda to'lash uchun yetarli mablag' yo'q edi. To'lashish kerak bo'lgan mablag'ni faqat 3dan 1 qismi bor edi. Mazkur kishi chandani to'lash uchun qattiq tashvish tortdi. Oxir-oqibat hisobda qancha mablag' bo'lsa, o'shani chandaga to'lab qo'ydi. Mazkur kishi deydi: Alloh taolo tomonidan shunday mo'jiza yuz berdiki, biroz vaqt o'tgach hisobimga shuncha pul tushdiki, undan qolgan qarzimni hammasini ado eta oldim. Chunonchi o'sha zahoti men bergan va'dam bo'yicha to'liq mablag'ni to'lab qo'ydim. Moliyaviy kotib deydi: mazkur kishi doim o'z chandasini yil yakuni topishi bilanoq to'lab qo'yar edi. Ammo joriy yil o'z va farzandining betobligi tufayli qarzi qolgan edi. Bu haqda u qattiq xavotirlangan edi. Ammo Alloh taolo mo'jizona ravishda u uchun sharoitlar yaratib, iymonini mustahkamladi. Hindistondan Vaqf Jadid kotibi Abdul Mahmud sohib bir do'stining voqeasini bayon etib shunday deydi: Bengal viloyatidagi Pirbum rayonining bir qishlog'ida do'stimizning chakana oziq-ovqat do'koni bor edi. Alloh taoloning marhamati bilan ishi juda yaxshi. Mazkur kishi bir kuni do'konini ochishi bilanoq qutichaga 100 rupiyadan solib qo'yardi. Undan o'z va'dasiga ko'ra chandani to'lab qo'yar edi. Bir kuni uning do'koniga juda ham oz mijozlar keldi. Natijada uning chiqimlari ham qoplamayotgan edi. Keyingi kuni u kishi 100 rupiya o'rniga do'konini ochishi bilanoq 300 rupiyani qutichaga soldi. U kishi men Alloh taolo bilan savdolashaman deb o'ylagan holda Alloh taolo shunday fazl marhamat ko'rsatdiki, o'sha kuni tushlikdan so'ng uning 8 nafar mijozi keldi. Chakana savdo ochish bilan shug'ullanar edi. Ishi kengroq bo'lsa kerak. Mazkur kishi deydi: bir mijozni ertaga keling, bugun men bandman deya qaytarib yuborishga ham to'g'ri keldi. Men haligi mijozlarga kechki paytgacha narsalarni berib turdim. Alloh taoloning fazl marhamati bilan katta daromad tushdi. Alloh taolo insondan rozi bo'lganda shu qadar beradiki, inson o'zining 2 qo'li bilan ham uni yig'ishtira olmaydi. Gineya Basonaning Oyyo hududidagi da'vatchisi Abdul Aziz sohib deydi: bir keksa ayol Maskuta xonimga uning Vaqf Jadid chandasi to'g'risida eslatilganda u dedi: men va'damga yarasha mablag' to'plab qo'ygan edim, ammo kecha kechqurun o'z akamning uyi tomon ketayotib yo'lda yo'qotib qo'ydim. Men u mablag'ni qidirayotgan edim. Topilishi bilanoq chandani to'lab qo'yaman. Keyinchalik u mablag'ni qidirdi, ammo hech qayerdan topolmadi. Shunda u kampir o'z qizidan biroz mablag'ni qarzga olib Vaqf Jadidga to'lab qo'ydi. So'ngra o'zining yo'qotgan mablag'ini qayta qidira boshladi. U kampir dedi: men mablag'ni izlab bir necha metr yo'l bossam, men yo'qotgan mablag'im salafan xaltasida yo'l o'rtasida topildi. Da'vatchi davom etib deydi: bu kampir keyingi kuni qaytib kelib qilgan va'dasiga yarasha to'liq chandasini ado etdi. Yana odamlarga chandaning barakasi tufayli Alloh taolo unga
yo'qotgan mablag'ini qaytarganini aytib berdi. Malinining Sukoso hududidagi da'vatchi Ahmad Bilol sohib yozdi. Yangi bayat qilgan Ahmad Jalal sohib targ'ibot uyiga kelib shunday dedi: Men oldin muntazam chanda to'lab turar edim, ammo keyinchalik moliyaviy qiyinchiliklar tufayli chandani to'lay olmay qoldim. Bir kuni men tushimda gavjum odamlarning bir keng yo'ldan ketayotganini ko'rdim. Bu yo'l keyinroq ko'pgina yo'llarga bo'linib ketdi. Ammo bo'linib ketgan yo'llarning barchasi o'ta xarob edi. Shu payt men duo qilganimda osmondan bir ulov kelib meni osmonga olib ketdi. Yomon yo'l tugagach bu ulov meni yana keng yo'lga tushirib qo'ydi. U yerda bir solih kishini ko'rdim. U dedi: "U ulov chanda to'laganingiz tufayli sizni olib borgani kelgan edi. Ba'zida inson qiyinchiliklarga duch keladi, ammo Ahmadiy kishi Alloh taolo yo'lida muntazam chanda berganda Alloh taolo qiyinchiliklarda uni uchun yengillik paydo qiladi. Chunonchi yangi bayat qilgan kishi chandani ado etib, men kelgusida chanda to'lashda hech ham yalqovlik qilmayman" dedi. Bu ham tasodifiy voqeami? Tanziya jamoati amiri shunday yozadi: Men Arusha hududidagi bir jamoatga chanda uchun chaqiriq tashladim. Fatima ismli bir kambag'al ayol banan va boshqa mevalarni sotib tirikchilik qiladi. U 2 kundan topgan daromadini vaqf-i jadidga to'plab qo'ydi. O'z oila a'zolarini ham vaqf-i jadidga ishtirok ettirdi. Shuningdek, jamoatdagi yana bir yosh katta ayolga chanda uchun chaqiriq tashlandi. Keyingi kuni u o'z e'tiborini soat 8 da targ'ibot uyiga kelib 5000 shilling vaqf-i jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Ana shu kishilar to'g'risida Hazrati Masih Maud alayhisalom inson ularning qurbonliklarini hayratlanadi deb yozganlar. Hazrati Masih Maud alayhisalom aytganlaridek e'tibor qaratilganda bu kishilar qurbonlik ham qilishadi. Tanzaniya jamoatining amiri yana bir voqeani yozadi. O'tgan bir necha yillardan beri mamlakatdagi moliyaviy ahvol o'ta og'ir, ammo Ahmadiylar mandlik bilan moliyaviy qurbonlikka hissa qo'shishadi. Arusha shahridagi do'stimiz Vaziri sohib gazeta sotib tirikchilik qiladi. Jadid chandasi haqida unga chaqiriq tashlanganida u qurbi yetgancha chandani to'ladi. Yana dedi: Men kelgusida har kuni bir piyola choyning xarajatlarini qaytirib mablag'ini chandaga to'layman. Endi qaranglar, bir kambag'al kishi pulni qanday tejaydi? U men bir piyola choy ichmayman, undan tejalgan xarajatlarni chandaga to'layman dedi. Bu Alloh taoloning yaqinligini topish hissidir. Tanzaniyadan yana amir sohib yozadi. Mora hududidagi jamoatdan bir samimiy yigit umuman o'z chandasini vaqf-i jadid yilining yakuni topishidan oldinoq to'lab qo'yadi. Ammo joriy yil moliyaviy sharoitlarning tangligi bois hali 15,000 shilling qarzi bor edi. Unda biroz mablag' bor edi. U yerdagi shilling qadr past. Bu kishi agar men bu mablag'ni ham chandaga to'lab qo'ysam, menda xarajat uchun hech narsa qolmaydi deb o'yladi. So'ngra Alloh taologa tavakkal qilib, u mablag'ni ham chandaga to'lab qo'ydi. Mazkur kishi deydi: Keyingi kuni ishxonadan o'tgan 3 oylik sarf xarajatingizni ham sizga to'lanadi. Shuningdek, yangi yildan maoshingiz ham oshadi deb qo'ng'iroq keldi. Bu kishining e'tiqodi bo'yicha bu ham chandaning barakasi tufayli yuz bergan. Unga sanoqli kunlar ichida 6 barobar ko'proq mablag' berildi. Bir paytlarda shunday ahvolda ediki, uy xarajatlari uchun ham mablag' yo'q edi.
endi Alloh taolo 6 barobar ko'proq daromad berib qo'ydi. Burkina Fasoning Qoyo hududidagi da'vatchisi yozadi. Bu yerdagi Abdu nomli Ahmadiy o'z hikoyasini shunday aytib berdi. Men chandalarni to'lar edim, ammo muntazam to'lamas edim. O'tgan yili men kelgusida barcha chandalarga qo'shilman deb ahd qilgan edim. Men ahd qilgan kunimdan beri Alloh taoloning fazl marhamati bilan chandalarni muntazam to'lamoqdaman. Men chandalarni muntazam to'lab turganimdan beri mening mol davlatim, mening jonivorlarim va ekinlarimga ham baraka qo'shildi. Bir qancha tashvishlarim bor edi, ular ham asta-sekin barham topdi. O'tgan oyda ayolim homilador edi. Tug'ruqxona uchun menda mablag' yo'q edi, ammo ko'zi yorishi vaqt yaqinlashganda Alloh taolo g'oyibdan yordam berdi. Barcha sharoitlar yaratildi. Alloh taolo qiz farzand ato etdi. Zavjam ham sog' salomat. Men o'ylaymanki, buning barchasi chandaning barakasi tufaylidir. Rossiyadan da'vatchi yozadi. Xudoynov sohib Armanistonlikdir, ammo Rossiyada istiqomat qiladi. U ko'p kitoblar o'qib, aql zakovat yurgizib, Ahmadiyatni qabul qilishga imkon topgan. Ahmadiyatni qabul qilgandan so'ng uning jamoatining moliyaviy tizimi tanishtirildi. Shundan so'ng u kishi muntazam har oy Vaqf-i Jadid va Tahriki Jadid chandalarini to'lay boshladi. U kishi mamlakatda ichida ham hech elda ham ko'p safarda bo'lib turardi. Ammo shunga qaramay muntazam chandada to'lab turardi. U kishining ishi o'rtacha, o'ta boy, badavlat kishi ham emas. Advor sohib deydi. 2020-yil yanvar oyida o'z ishim bilan Armanistonga borib, u yerdan Qozonga borishim kerak edi. Bu o'ta muhim ish edi. Ammo menda yo'l xarajatlari uchun yetarli mablag' yo'q edi. Tashvishlanib duo ham qilayotgan edim. Ferma tomonidan fevralda jo'natilish kerak bo'lgan mablag' 30-dekabr kuni yana bir oy oldin mening hisobimga o'tkazildi. Mendan bo'lak boshqa kishilar ham bor, ularga bu mablag' fevralda beriladi. Faqat mengagina bu mablag' fevralda emas, dekabrda to'landi. U kishi davom etib deydi. Men ishonamanki, bu faqatgina chandaning barakasidir. Aks holda shuncha ko'p kishilardan faqat mengagina 30-dekabr kuni bu mablag'ni berilishi aqlga sig'masdi. Alloh taoloning muomalasi hamda muhabbatini faqat bir Ahmadiy musulmonning seza oladi. Shunday qilib Alloh taolo iymonlarini mustahkamlab turadi. Dvordan San Pedro mintaqasidagi da'vatchi Voqar sohib yozadi. San Pedro mintaqasidagi Fatakuro qishlog'ida 2014-yili 20 kishidan iborat kichkina bir jamoat tuzildi. Bu yerda Jora ismli Burkina Fasolik bir kishi jamoatning o'ta faol a'zosi edi. Bir yil muqaddam u qayta Burkina Fasoga ketgan edi. Uning qaytib ketgani uchun qattiq tashvishda edik. Zero qolgan kishilar unchalik faol emas edi. Ularni hali tarbiyalashga ehtiyoj bor edi. Qisqasi, uning o'g'li Iso Jora sohib oilali bo'lgan va u yerda dehqonchilik bilan shug'ullanardi. Unga aloqaga chiqib, Xuddomul Ahmadiyaning milliy yig'iniga kelish uchun taklif qildi. Yana unga chandaning ahamiyati, barakalari hamda jamoat tizimi bilan mustahkam aloqada bo'lib turish va duo uchun aytildi. Da'vatchi davom etib deydi. Shundan so'ng mazkur kishi dekabr oyida milliy jalsa salanada oldin mening oldimga kelib 10,000 frank sayf mablag'ini chandaga to'lab qo'ydi. Men qattiq hayronlandim. Zero
uning sharoitlari og'ir edi. Men undan siz shunday katta mablag'ni qanday to'lay olasiz deb so'raganimda u dedi, men chanda to'laganimdan beri Alloh taolo menga behisob fazl va marhamatni ko'rsatmoqda. Men dalalardan boshqalarga ko'ra ko'proq hosil yig'moqdaman. Bir muddat oldin tushimda nuroniy yuzli bir solih kishi ko'rindim. U odamlarni xayrli yo'l tomon chorlamoqda edi. U zot Hazrat Masih Maud alayhissalom edilar. U zot alayhissalom dunyoni hidoyat tomon chorlamoqda edilar. Alloh taologa shukronalar keltiraman, zero u menga Ahmadiya jamoatiga qo'shilishimga imkon ato etdi. Endi men muntazam chandani to'lab turaman. Hindistonda Vaqf-i Jadid kotibi 12 yashar qizni zikr etib shunday deydi. Bu qiz bir necha yillardan beri qoldirmay Vaqf-i Jadid chandasini to'lab turadi. Bir xaltacha pulni to'plab turadi. U na gapira oladi, na eshita oladi. Ammo unga qancha mablag' berilsa, boshqalarni ko'rib u ham qiziqib mablag'ni chandaga to'lab qo'yadi. Liberiyadan bir da'vatchi deydi. Cape Mount County hududidagi bir jamoatda shom va xufton namozidan so'ng jamoat a'zolariga Vaqf Jadid chandasiga chaqiriq tashlanganda jamoat a'zolari navbatma-navbat o'zlari va oila a'zolarining chandasini to'lay boshladi. Ushbu asnoda 2 yosh bola Sulaymon Ahmad Abdul Kumro masjiddan turib ketib qolishdi. Ular biroz vaqt o'tgach masjidga qaytib kelib 20 libra dollardan chanda to'ladilar. U yerda umuman ota-onalar farzandlarining chandasini to'lab qo'yishadi. Shuning uchun men bu yosh bolalardan nega sizlar o'zlaringizni chandalaringizni to'ladingiz deb so'ramoqchi bo'ldim. Ular ikkalasi shunday dedi. Biz jamoat xalifasining yosh bolalari ham Vaqf Jadidga qo'shilsinlar degan buyruqlarni eshitgan edik. Shuning uchun biz xalifaning farmonlariga ko'ra mablag' to'plab o'zimiz chanda to'laymiz deb qaror qildik. Endi qaranglar, uzoq joylarda o'tirgan yosh bolalar, ular zamon xalifasini hech ham ko'rmaganlar. Ammo bu samimiylik, ixlos hamda aloqani faqat Alloh taologina ularning qalblarida yarata oladi. Alloh taolo ularning ixlos va vafosini yanada ko'paytiradi. Demak, xoh yosh bolalar bo'lsin, xoh kattalar, xoh yangi bayat qilganlar bo'lsin, xoh eski ahmadiylar, ular bilishadiki, Alloh taoloning muhabbatiga erishish uchun vosita uning yo'lida ehson qilishdir. Men aytib bergan voqealarga nazar tashlasak, sizlarga Alloh taolo rahnamolik ham qiladi. Bu kishilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning farmonlariga muvofiq Alloh taolo yo'lida sarf qilib, havas qilishga loyiq kishilardir. Men hozir Vaqf Jadid bo'yicha o'tgan yilda qilingan qurbonliklar hisobotini taqdim etaman. Yana yangi yilni ham e'lon qilaman. Alloh taoloning fazl marhamati bilan Vaqf Jadidning 62-yili 31 dekabr kuni yakunlandi va yangi yil 1 yanvardan boshlandi. Ushbu yilda dunyodagi Ahmadiya jamoati 9.643.000 funt sterling moliyaviy qurbonlikni taqdim etishga imkoniyat topdi. Bu mablag' o'tgan yildagi nisbatan 500.000 funt sterling ko'proqdir. Bu yil Britaniya to'lov jihatidan dunyodagi barcha jamoatlardan birinchi o'rindadir. Tafsilotlar quyidagicha. Angliya birinchi o'rinda, undan keyin Pokiston, so'ngra Germaniya, keyin Amerika, Kanada, Hindiston, Avstraliya, Indoneziya va Yaqin Sharqdagi 2 jamoatdir. Angliya jamoati amiri biz Vaqf Jadid bo'yicha o'zib ketamiz deb aytgan edi. U aytgan so'zini amalga oshirdi. Mahalliy
pul birligini o'tgan yilga qaraganda ko'proq yiqqan 10 ta jamoat quyidagicha. Birinchi Indoneziya, ikkinchi Germaniya, so'ngra Amerika, shundan so'ng boshqa jamoatlar bor. Hindiston ham yetarlicha mablag'ni ko'paytirgan. Kanada, Angliya, yaqin sharqdagi jamoatlar Pokiston hamda Avstraliyadagiga qaraganda Hindiston mahalliy pul bo'yicha ko'proq yiqqan. Shu jihatdan Hindiston 5-o'rindadir. Afrikada umumiy to'lov bo'yicha 1-o'rinda Gana, keyin Nigeriya, keyin Burkina Faso, Tanzaniya, Benin, Gambiya, Nigeriya, Keniya, Sierra Leone va Kongo Kinshasadadir. Bu yil vaqfi jadid chandasiga qo'shilganlar soni 1,821,000 tadir. Bu son o'tgan yilga songa nisbatan 89,000 taga ko'proqdir. Soni ko'paytirishda ko'zga ko'rinarli ish qilgan mamlakatlar ichida 1-o'rinda Kamerun, keyin Senegal, Sierra Leone, Nigeriya, Burkina Faso, so'ngra Indoneziyadir. Angliyaning yirik 10 ta jamoati quyidagicha. 1-o'rinda Islomobod, 2-o'rinda keyin Worcester Park, Janubiy Birmingham Fazl masjidi, Paytini, Gillingham, New Malden, G'arbiy Birmingham va Shimoliy Huntsludir. Angliyaning mintaqa jihatidan birinchi 5 ta o'rinlar quyidagicha. Birinchi Baytul Futuh, keyin Fazl masjid, Midland, Islomobod, so'ngra Baytul Ihsondir. Atfollar chandasi bo'yicha birinchi 10 ta jamoat quyidagicha. Uldilsha, Rohmaton, Patni, Islomobod, Mitchem Park, Chiem Lagntem, Sapo, Pistur Park, Renz Park va Sarbetendir. Pokistondagi kattalarning chandasi bo'yicha birinchi Lahor, ikkinchi Robba, uchinchi Karachidir. Pokiston pulining qadri tushganligi sababli orqada qolgan. Pul qadri o'tgan yilgidek bo'lganda Pokiston yana 1-o'rinda bo'lardi. Shuning uchun Angliya unchalik katta yo'qotga ega bo'lmadi. Rayonlar ichida birinchi Islomobod, ikkinchi Sialkot, keyin Rawalpindi, Gujranwala, Umarkot, Hyderabad, Dara G'ozixon, Mirpur Xos va Peshovardir. Umumiy to'lov bo'yicha birinchi 10 jamoat quyidagicha. Islomobod shahri, Township Lahore, Defense Lahore, Daruz Zikr Lahore, Gulshan Iqbol Karachi, Samon Obod Lahore, Rawalpindi shahri, Aziz Obod Karachi, Gulshan Juma Karachi va Dehli Gate Lahore. Pokistonda moliyaviy sharoitlar og'ir bo'lsa ham odamlar katta qurbonlik qilishadi. Atfollar chandasi bo'yicha Pokistonning yirik 3 ta jamoati ichida birinchi Lahor, ikkinchi Karachi, uchinchi Robbadir. Rayonlar bo'yicha birinchi Sialkot, ikkinchi Gujranwala, keyin Sargoda, Hyderabad, Dera G'ozixon, Shahpur, Mirpur Xos, Umarkot, Ukra va Peshovardir. To'lov jihatidan Germaniyaning mahalliy 5 amirliklar quyidagicha. Gamburg, Frankfurt, Ditzenbach, Graz, Grau va Wiesbadendir. Kattalarning chandasi bo'yicha Germaniyaning birinchi 10 ta jamoati quyidagicha. Neuss, Redermark, Nada Mahdi, Abad, Florence am Ferienburg, Bensham, Langen, Koblenz,
Hanoa Pining burgerdir. Atfollarning chanda bo'yicha Germaniyaning birinchi 5 mintaqa quyidagicha: Hessen South East, Hessen West, Towns Western South va Rheinländer. To'lov bo'yicha Amerikaning birinchi 10 ta jamoati quyidagichadir: Maryland, Silicon Valley, Los Angeles, Houston, Central Virginia, Seattle, Detroit, South Virginia, Chicago va North Virginia. To'lov bo'yicha Kanadaning amirlik quyidagicha: Vaughan, Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga. Kanadaning yirik 10 ta jamoati quyidagicha: Durham, Bradford, Edmonton, West Milton, West Hamilton Mountain, Ottawa East, Ottawa West, Erie Dry, Winnipeg, Abbotsford. Atfollar chandasi bo'yicha birinchi 5 ta amirlik quyidagicha: Vaughan, Calgary, Peace Village, Western Brampton, West. Atfal chandasi bo'yicha birinchi 5 ta jamoat quyidagicha: Durham, Bradford, West Milton, Erie Dry, Hamilton Mountain. Hindistonning viloyatlari bo'yicha birinchi o'rinda Kerala, sharoitlari o'ta nochor bo'lishiga qaramay, ikkinchi o'rinda Jammu Kashmir, uchinchi o'rinda Karnataka, keyin Tamil Nadu, undan keyin Telangana, Orissa, Panjab, G'arbiy Bengal, Dehli va Uttar Pardashdirlar. To'lov bo'yicha Hindiston jamoatlari quyidagicha: birinchi o'rinda Patapram, Qadian, Hyderabad, Calicut, Bangalore, Coimbatore, Kolkata, Kerala, Krian, Payne, Gari. Avstraliyaning yirik 10 ta jamoati ichida birinchi o'rinda Melbourne, Long, ikkinchi o'rinda Castle Hills, undan keyin Melbourne, Brook, Marsden Park, Adelaide, Southampton, Droid, Pesith, Blacktown, Canberra, Perth. Atfollar chandasi bo'yicha Avstraliya jamoatlari quyidagicha: Melbourne Long, Bourne, Adelaide South, Melbourne, Brook, Empty, Droid, Pesith Long, East, Perth, Marsden Park, Castle Hills, Long West. Kattalar chandasi bo'yicha Avstraliya jamoatlari quyidagicha: Castle Hills, Melbourne Long, Bourne, Marsden Park, Melbourne Brook, Empty, Droid, Blacktown, Adelaide South, Pesith, Canberra, Perth. Shu kunlarda Avstraliyada yong'in katta falokat olib kelgan. Alloh taolo ularga rahm qilsin. Ular o'z yaratguvchilarini tanib olsinlar. Shunga qaramay u yerdagi ahmadiyalar Alloh taoloning fazl marhamati bilan qurbonlik qilmoqdalar. Alloh taolo barcha qurbonlik qilguvchilarning mol jonlariga cheksiz baraka qo'shsin. Men aytib o'tganimdek, Pokistonning moliyaviy ahvoli o'ta yomonlashib ketmoqda. Shu sababdan pulning qadri ham yo'q. Natijada ular birinchi o'rin hamni yo'qotib qo'ydi. Ular bu sharoitlarga qaramay qurbonlik qilishadi. Orqada qolmaydilar. U yerdagi siyosiy ahvol ham yomon. Uning ta'siri ham moliyaviy ahvolga o'tmoqda. Yana bu hududda Pokiston va Hindiston o'rtasida sovuqlashuv oshib ketmoqda. Xabarlarga ko'ra, Hindistonning ichki ahvoli ham o'ta yomon. Dunyoning umumiy holati ham o'z halokatini o'zi chaqiradigandek bo'lmoqda. Yakin sharqdagi ahvol ham
yomon. Eron, Amerika va Isroil o'rtasida urush xavfi xatari ham ortib bormoqda. Musulmon mamlakatlarida ham o'zaro birdamlik yo'q. Demak, dunyoning halokatidan saqlash va ularning Alloh taolo tomon kelishi uchun ko'p duo qilishimiz kerak. Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatsin, ularga aql va fahm farosat ato etsin. Yangi yil boshlanadi. Biz bir-birimizni tabriklamoqdamiz, ammo qorong'ulik yanada qo'yiqlashib ketmoqda. Demak, bu yil barakali bo'lishi uchun shart shuki, biz Alloh taolo huzurida duo qilaylik. Alloh taolo bu yilni shunday barakali qilsinki, dunyo hukumatlari o'zlarining ustunligini ko'rsatish uchun dunyoni halokat tomon olib bormasin, balki ular dunyoda tinchlik va adolatni o'rnatuvchi bo'lsinlar. Shaxsiy mallikka berilib o'z mamlakatlarining manfaatlariga erishish uchun insonlarni halokatga uchratguvchi bo'lmasin. Alloh taolo ularga aql, zakovat ato etsin. Musulmon mamlakatlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli Masih Mavud va Imom Mahdi bilan bog'lanib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayroqlarini dunyoda baland ko'targuvchi qilib yordamchi bo'lsinlar. Tavhidni dunyoda o'rnatguvchi bo'lsinlar. Masih Mavud alayhisalomga qarshilikda ular haddan oshib ketganlar. Alloh taolo bizga ham kuch-quvvat ato etsinki, biz oldingiga qaraganda ko'proq zamon imomini qabul qilish haqqoniy ado etuvchi bo'laylik. Bu haqni ado etguvchi, dunyoda tavhid bayrog'ini ko'tarib turguvchilardan bo'laylik. Dunyoni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayroqlari ostiga olib kelguvchilardan bo'laylik. Yana bir ish uchun o'zimizning barcha salohiyat, istiloatlarimizni va vositalarni ishlatguvchi bo'laylik. Agar bizda bunday o'y-fikr bo'lmasa va biz duolar qilmay yangi yilga kiradigan bo'lsak, bizning yangi yil bilan tabriklashimiz foydasi yo'q. Yuzaki tabriklashliklardir. Demak, yangi yilning chinakam tabrigi bizga qanaqa mas'uliyatni yuklayotgani bo'lsa, uni har bir katta, kichik, erkak va ayol his qilishi kerak. Bu mas'uliyatni amalga oshirish uchun o'zlaringizning barcha salohiyatlari va sa'y-harakatlarini ishga solishingizlar kerak. Biz o'z duolarimizda hamda Alloh taolo bilan aloqamizda o'zgacha vaziyat yaratishga harakat qilishimiz kerak. Shuningdagina biz bu yilning haqiqiy barakalariga erishguvchi bo'lamiz. Alloh taolo bizga buning maqsad muddolariga yetishimiz uchun kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر